Pensiya qachon chiqadi endi? O'ynaymizmi yana? Endi shartli, жесткий bo'ladi. Mana buni ham ko'tar, buni ham ko'tar. Voy, yetti yo'q edi, o'xshatib yuboribsiz. O'yin nomi bilan duray. E, baribir ham нечестный bo'ldi. Ko'tar. Yo'q, oyijon, qo'ying, kerak. Ey, jim tursangizchi birpas. Kelin, bir niyat qilgan ekan, siz oyog'ingiz massaj qilaman deb. Jim turing, bo'ldi. Ey, man sizdan revers so'rayman. Yaxshi. Bitta ham козырь yo'q. Ha, kitob bo'lib ketibdi-yu qo'lingiz. Et shartingni. Ha, Tolib, nimaga chaqirding? Xullas, men xotinimdan qo'rqaman, choyxonaga chaqirmalaring boshqa. E, o'lakka. Shuncha yildan beri bekitib yuruvding. Bo'ldi, круг dan chopilding. E, sen круг da yo'qsan o'zi. Kerak. Yur. Buni sizda ayash yo'q lekin. Ada, oyi, qo'ysanglar-chi. Qarigan paytda zarurmi sizlarga? Yoshlarni o'yini-ku. O'ynashni bilasanlarmi? 2-2 o'ynaysanlarmi командный? Yo'q, qo'ysangizchi. O'ynaysanlarmi? O'ynaymiz. 3 kun qayerda yashaymiz? Ha, amakimnikiga borib turinglar, yutqizinglar-ku. Hali 3 kundan keyin keling, kuningizni ko'rsataman. Revansh bo'ladi. Qurtaman bola lekin. Propiskadan o'chirmay kelinglar. Ey, yuring adasi. Ma'lumot alamli bo'ladi, ada. Ma'lum. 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 Ma'lum.